Biz ayni daqiqalarimizda Sirdaryo tumanidagi O'zbekiston-Xitoy bog'idamiz. Yurtimizda keng nishonlanayotgan 21-mart xalqaro Navro'z kuni bilan barchangizni qutlaymiz. Barcha yurtdoshlarimizni Navro'z bayrami bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Eslatib o'tamiz, bizning hamkorimiz Sir Kardio Servis klinikasi. Davom etinglar videoni kuzatishda. Assalomu alaykum. Bayramni tinch o'tishda ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari va qolaversa, mana shu soha vakillariga ham ayni daqiqalarimizda o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bayram sizlarga ham muborak bo'lsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Navro'z barchamizga muborak bo'lsin. Go'zal bayram. Haqiqatan odamlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Biz ustozlarim nabirahim bo'lardi, yaxshi gaplar bo'lardi. Menda hap-hapdan bitta shap-shap yaxshi. Gapirganda ko'rib bitta she'r o'qiveraman. Ko'zda yoshdek qalqib turibdi olam. Rizq ro'zim berib yuribdi odam. Kimdir uyim deydi, kimisi bolam. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'laylik. Omonat dunyoda, omon bo'laylik. Bayram yarashadi yurtimizga, Xudoga shukr. O'shaning uchun shu she'rni o'qidim. Tinchlikdan Ijodiy yangi namunalar kutamiz. Nimalar kutaylik? Yangi ijodkorlar. o'ynaman, ketdi. Yangiliklar ko'p. Sog' salomat bo'ling, Sirdaryoliklar. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, muxlisizmiz. Sirdaryo viloyatiga kelib, bizda ko'rilmagan darajada o'zgarishlarni ko'rdim. Ko'rga seni kelmagandim. Nihoyatda ko'tarik imoratlar, yo'llar, ko'priklar, ular hammasi kim uchun? Xalqimiz. Xalqimizning farovonligi uchun. Hamisha sog' bo'linglar. Men sizga bu olam chiroyini beray. Falakning yulduzin ham oyim beray. Jahondagi 7 mo'jizani ham yanog'im bizga beray. Buning evaziga bilib yursangiz bizga boshqa hech narsa kerak. Bayram muborak bo'lsin. Navro'z sayillarni har yili qayta nishonlash nasib bo'lsin. Yurtimizga faqat to'ylar, bayramlar bo'lsin. Hammaga hamisha bo'lsin Navro'z. Mana shunday bahoriy kayfiyat hech qachon tark etmasin. Yurtimizga tinchlik bo'lsin, sihat salomatlik bo'lsin. Yanagi bayramlarga hammamiz mana shunday to'p hammamiz yetib kelish nasib qilgan bo'lsin. Buni oldin biz yoshligimizda sumalakka tosh terib kelib, tosh chiqqandan keyin bir niyat qilib xursand bo'lardik. Sizda ham bo'lganmi? Shu taassurotlar qanaqa o'sha Bizdan kecha shu yoshligimizni eslab, taassurotlarimizni bir-birimizga aytib, bu yilda hisobiga birinchi marotaba sumalakni iste'mol qilyapman. Buning juda ham foydalari bor. Gap bo'lishi mumkin emas. yoqdimi? Zo'r. Yurtdoshlarimizni hammasiga bayram muborak bo'lsin. Hammani chin qalbimdan tabriklayman. Savolim shundan iborat. Sirdaryo tumanimizda nima deb o'ylaysiz? Nechta millat vakillari ham jihatligida, ham do'st bo'lib istiqomat, qo'ni-qo'shni bo'lib istiqomat qilishadi? Umuman olganda 100 ta millat desa bo'ladi, lekin bu yerda juda ko'p millat vakillari bor. Bugungi bayram bilan butun O'zbekiston xalqini, sirdaryoliklarni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bayramlar muborak bo'lsin. Salomat. Niyatlar bo'lsa, Bayram zo'r. zo'r. Qisqa balonda. bilan xalqimizni, yurtimizni, tumanimizni mana juda ham chiroyli bayram tashkillashtirganiga tashkilotchilarga juda katta rahmat. Mana biz ham yoshlar jamoasi bilan Xudo xolisa bayram nishonlagani keldik. Sirdaryodan gapiramiz.